Salom do'stlar, sizlar bilan Oyatbek Uz kanali. Bugungi videomizda man mana bunaqa ajoyib Minecraftni tortishni o'rganamiz. Bu Minecraft kamdan kam Minecraft. Bu afsuski Play Marketda yo'q. Bu boshqa joyda, uni qarang. Mana bunaqa joylari bor ekan. Buning ismi Craftsman Games. Unda ketdik. Birinchi navbatda internetni yoqamiz yo Wi-Fi'ga ulanamiz. Keyin Google'ga kiramiz. Qidiruvga bosib, ana Craftsman Games, mana Craftsman Games deb yozib qo'ygan. Ana shuni ustiga bosamiz. Mana birinchida turgan, birinchida ana shunga kirib, mana shunga kirib, mana u tugmaga bosamiz va tortaveradi o'zi. Bu juda ham zo'r Minecraft, tortishni tavsiya etaman. Ulab o'ynab ham bo'ladi buni. Do'stlaringiz bilan o'ynaysiz. Hammaga xayr.